Qish faslida yovvoyi hayvonlarning oziqa topishi qiyin bo'ladi. Shuni inobatga olib, yurtimizdagi barcha muhofaza etiladigan tabiiy hududlarda turli biotexnik tadbirlar amalga oshirilib, hayvonlar ko'p yig'iladigan hamda oziqlanadigan joylarga turli mahsulotlar qo'yilmoqda. Jumladan Surxon davlat qo'riqxonasidagi barcha bo'limlarning oziqlanish nuqtalariga kepak, 5 tonna tuz, Hisor davlat qo'riqxonasida 1650 bog' dag'al xashak, Bobotog' milliy tabiat bog'ida 50 bog' dag'al xashak, Yuqori to'palang milliy tabiat bog'ida 500 bog' dag'al xashak, tuz, kepak kabi mahsulotlar kerakli joylarga qo'yildi. 24 yildan beri Surxon davlat qo'riqxonasida inspektor lavozimida ishlab kelyapman. Mana oxirgi yillarda mana yog'ingarchiliklarda kam nima bo'lishi tufayli, yog'ingarchiliklar bo'lmayotganligi tufayli mana buloqlarda suvlar kamayib ketyapti. Hayvon, qushlar qiynaladi bunga. Mana ilgari qorlar ko'p yog'ardi. Mana tog'larda may, iyun oylarida ham qor turardi. Mana bu yil hisobidan mana 2-chi qor yog'ishi. Mana hozir shunga qaramasdan mana biotexnik tadbirlarni o'tkazyapmiz. Hayvon, qushlar qiynalmasligi uchun omiq deyimlar to'kib chiqyapmiz. Bundan tashqari yovvoyi hayvonlarga Zomin milliy tabiat bog'i, Nurota davlat qo'riqxonasi, Chotqal davlat biosfera qo'riqxonasi, Xorazm milliy tabiat bog'i, Qizilqum davlat qo'riqxonasiga ham kepak, omuqta yem, tuz, dag'al xashak berilmoqda. Ushbu yemlarni hozir oziqalarini yovvoyi cho'chqalar, Buxoro tog' qo'ylari, morxo'rlar, jayra, bo'rsiq kabi hayvonlar kelib iste'mol qilayotganligini fotoqopqonlar orqali biz guvohi bo'lyapmiz. Qushlardan kaklik va zag'izg'onning kelib ko'proq biotexnik tadbirlar o'tkazilgan hududlarda oziqlanayotganligini guvohi bo'lyapmiz. Mana hozir biotexnik tadbirlarni yoritishda, hayvonot dunyosini monitoringini yuritishda, ularni populyatsiya holatini aniqlashda, mana bu siz ko'rib turgan fotoqopqonlardan keng foydalanmoqdamiz. Qolaversa, Saygachi majmua landshaft buyurtma korxonasida dag'al xashak, borsa kelmas davlat buyurtma korxonasida bug'doy, kepak, tuz, Zomin davlat qo'rxonasida arpa, kepak, pichan, tuz, Omonqoton milliy tabiat bog'ida qushlar uchun don, Orolqum milliy tabiat bog'ida makka doni dag'al xashak, Zarafshon milliy tabiat bog'ida preslangan somon va beda, Janubiy Ustyurt milliy tabiat bog'ida kepak va dag'al xashak, Ugam Chotqol milliy tabiat bog'ida bug'doy, arpa, omuqta yem, tuz, Orol bo'yi milliy tabiat bog'ida bug'doy, kepak, tuz va dag'al xashak, Daryo davlat biosfera rezervatida omuqta yem 1100 bog' dag'al xashak, Buxoro ixtisoslashtirilgan jayron pitomligida arpa beda, sabzi ildiz mevasi kabi mahsulotlar yoyib chiqilgan. Shuningdek, Oqtog' tomdi davlat qo'riqxonasi, Sudoche Akpetki buyurtma qo'riqxonasi, Markaziy Qizilqum milliy tabiat bog'i, Pop milliy tabiat bog'ida ham kepak, tuz, beda hamda bug'doy mahsulotlari yovvoyi hayvonlar uchun qulay hududlarga joylashtirildi.